yaxshi bolani deb ko'rdim. Kechqurun qo'llab qo'yapti-da. İyi. Davrda boshladi, doktorga mashinaga ko'rsatdim, dori yozib berdi. Tashxis qildi. Bir 10 kundan keyin yana ta'sir qilmay qo'ydi-da, degan. Uyqu qattiqmi ekanlar? Yo'q, qo'llagandan keyin turyapti. Siy bo'lgandan keyin bilyapti-da. Necha mahal? Bir marta. Bir marta. Uyg'otib to'sib qo'ysiz, yo'qmi shundan keyin? Yo'q. Yo'q. Tez charchab toliqishi Abdulazizda. Charchayapman, toliqayapman, oyog'im og'riyapti degan Unaqa narsa. yo'q, muammolar yo'q. Nechida uxlayapti kech payt? Uyqu rejimini bitta aytingchi. Bog'chaga boradi. Obedda uxlaydi, kech payt uzoq o'nda uxlaydi. Rossiyaga bordik, Rossiyada ham полностью kunna bo'ldi-da, vaqti kelsa-da xo'rlash. Ag'dan keldik, to'xtab qoldi. Oyoq kiyimini yechib, onini pastga qilib yotchi. Hech ko'rsatgan. Bosayotgan joylarimda og'riq bo'lsa aytasiz, bo'ptimi bobo? Yo'qmi? Bormi yo'qmi? Og'riyaptimi yo'qmi? Mana aytdachi. Rentgen qildirmagansiz keling, yot. Yo'q. Beldomada sohasida rentgen qildirib qo'yish kerak. Spina bifida degan narsa bor. Spina bifida bo'lsa ham, o'sha enurez bo'lib qolaveradi, ya'ni siyishda muammo bo'lib qolaveradi. U rentgen orqali ko'rinadigan narsa. Og'riq yo'qmi? Yo'q. Undachi? Yo'q, a? Zillargacha qildirdik. Yaxshi chiqdi. Siydik ayru tizimida muammo chiqmaydi buningizda. Ya'ni bu yuragida, siydik qopida pufayda muammo chiqmaydi. Chiqishi mumkin bo'lgan ehtimollarni aytib qo'yay. Spina bifida gijjasi bo'lsa shunaqa bo'ladi. Nerv sistemasida qo'lqdagi signalni qabul qilish pasayib qolsa ham shunaqa bo'ladi. Qo'q to'lganligi haqidagi ma'lumot miyaga boradi, miya to'liq qabul qilmay qoladi-da. Hozir rentgen qildirib qo'yish kerak ekanda buni. Rentgen analizdan gliss, ya'ni gijjagandan topshirtirib qo'yish kerak. Gijjaga topshirsangiz chiqadimi? Chiqadi. Qondan topshirtiring siz. Qayerga topshiramizki? Sizlarda bormi? Namatda bor, sizlarga bo'lishi kerak. So'rab ko'ring. Rentgen yo'q sizlarda? Yo'q, bizda rentgen yo'q. Lekin mana enurez to'g'risida etap lecheniasi kerak. Rentgendiki. Yo'q, siyib qo'yishda lecheniasi, davolashi etap qilib boriladi 3 oydan 1 yilgacha. 1 yilgacha. Butunlik rejimini ishlatishimiz kerak, yo'lga qo'yishimiz kerak. Bir xil vaqtda har kuni belgilab, soat 10 da uxlasa 12 da turg'izib, asosida uyg'otib, miyasini o'ziga keltirib, ertasiga so'raganingizda eslaydigan darajaga kelsin-da, keyin tashqariga chiqib hojatini bajarib kelsin. Har kun shu narsani 1 oydan 3 oygacha qiling, refleks yo'li paydo bo'ladi. Keyin o'zi avtomatik turishni boshlaydi bolacha. Har xil keyin kireshki, chipsi, pepsi, kola mumkin emas, Abdulaziz. Kunduzgi uyquda yo'q ekanlar? Yo'q, kunduzgida emas. Misol naqa bo'lib qoldi-da, Rossiyadan kelganimizdan keyin 4 kunda, 5 kunda bir shunaqa bo'lyapti. Hatto har kunimida? Hatto har kuni bo'lib qoladi. Aytdimki, yo'q dedim, sovuqligiga naqa bo'lib qoldi. Siyib qo'yapti bu yerda. Aytdim, baqa kelganimizdan keyin bir 20 kuncha siymadi. Bizga plyus ta'sir qilibdi kelganingiz? Kelganim bunga ta'sir qildi. Bunga naqa bo'ldi. Tirish qanday Abdulaziz deganlar? Yaxshi naqa. Yodlash, diqqat, ha? Zo'r. Tayyorgarlik bo'lyapti hozir? Yo'q, bog'cha hali. Muammo tushunmovchilik bo'lsa, xabarlashamiz. Yaxshi yursak bir oyda ketib qolmizdan ko'rishmaydi. Ketaman.